Diplom bo'yicha 2 ta narsa aytaman. O'zbekistonda hozir shunaqa trend bo'lganmi deyman. Ko'p joyda ko'rib qolaman. Diplom bu anaqa diplom emas, kivaroq qog'oz yo bo'lmasa nimadir g'ish shunaqa narsalargina. Diplom olishdan 2 ta maqsad bor. Diplom bu faqat siz olgan qanaqadir qog'oz yo baholaringiz emas. Bu sizning networkingizda birinchi o'rinda. Xuddi sizga o'xshaydigan odamlarni yig'ilgan joyida. O'sha joyda siz xuddi shunaqa rivojlanasiz. Agar rivojlanadigan joyga tushmasangiz tushasiz demak, pastga tushasiz. Shuning uchun ham aytaman, sizga yoqadigan, enjoy qiladigan sohangiz universitet bormi? Universitet kerak bizaga, har doim kerak, men aytaman. Lekin bu to'g'ri yo'nalishga yo'naltirilgan universitet bo'lishi kerak.